Hurmatli obunachilar, mana qarang, Nexus 3 tayyor bo'ldi. O'xrijimga mana relaylarni suribdi. Hammasi zaslonkani tozaladi, emab datchikdan nima qilib qolgan ekan, mashinalarni to'g'riladi. Cho'tki bo'ldi mana. Hozir haydab keldi mana o'zlari. Qalay aka mashina? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamasizlar? Biz ham Instagramdan ko'rib anaqa qilib keldik. Akamlar ishlari yoqdi. Zo'r ekan. Hozir minib haydab ko'rdik. Yaxshi tortishlari. Cho'tkimi? Ha, chotki. Xudo xolasa. Yoqdimi aka? Zo'r, yoqdi. Nima deysiz podpischikalarga? Podpischilarga kelinglar, yaxshi taksi. Zo'r ekan ishlari, yoqdi menga. Sog' bo'lsin, rahmat. Xizmat o'zi kelasiz aka. Xo'p. Nexus 3 bor orqali tarqatib qo'yamiz. Podpiska, like, bomba qilib olasiz. Sog' bo'linglar.